O'zbekistonda dam olish kunlari salqin ob-havo qaytib, jazirama issiq qaytadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bugun sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Bizning kanaldan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'lishga harakat qiling. O'zbekistonda 30-31 iyul kunlari kam bulutli ob-havo saqlanib qoladi. Ba'zi joylarda o'zgarib, yog'ingarchilik kutilmaydi deb xabar bermoqda O'zgidromet. 1-avgust kuni O'zbekistonda salqin havo massalari asta-sekin tark eta boshlaydi. Uning o'rnini Irondan kirib kelayotgan issiq havo massalari egallaydi. Kunduz kuni havo harorati 35-40 darajagacha isishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonning shimoliy hududlariga 27-iyuldan boshlab Qozog'iston orqali Volgabo'yi hududida nisbatan salqin havo massasi kirib kelib, harorat 33 darajagacha pasaygandi. Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar. Kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz. Deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz.